16-chi trek. Aliyev Sidiqov taklif qilgan choyxonaga bordi. O'ymakor stullari kamida 20 ta chiqadigan ayvon choyxonaning ko'rki bo'lib tushgan edi. Ayvon baland emas, keng ham emas, ammo uzunligidan, o'tirishga qulayligidan hamma, hatto baland teraklar ostidagi so'rilarda o'tirmasdan shu yerga joy qilishardi. Sidiqov somsa buyurgan ekan, o'tirishlari bilan choyxonachi zippillab bir laganda keltirib qo'ydi. Yonida qora murch bilan kichkina shisha idishda sirkasi ham keltirildi. Ovqatdan so'ng choyxona atrofidagi terakzorni aylanishdi. Sidiqov o'zicha hech narsa haqida gap ochmadi. Aliyevning o'zi gap boshladi. Ismatovning qotili topildi. Lekin nima uchun uni o'ldirishdi? Hali qorong'i. Albatta, qoradori asosiy sabab. Bu ma'lum. Nahotki Ismatov hech kimga qayoqqa ketayotganligini aytmagan. Siz nima deysiz? Aytgan. Bilasizmi? Qodir Aliyevich, eshitgan boshqa, ko'rgan boshqa. Shunday bo'lsa ham, men taxminimni aytay. Ashurali birinchi Teshiboy akaga aytgan. Kechqurun tangi toptidan bir hovlini muhrlab, hovli egasini tuman markaziga olib bormoqchi bo'lgan. Shuni raisga aytgan. Keyin shu ish bilan ketayotganligini Tursunovga aytmoqchi bo'lgan. Tursunov o'zida bo'lmagan. Ashurali uyiga borgan. Uyda ko'k nori gullari qoplarga joylashtirilayotganligini ko'rgan. Ish ustida Tursunovning o'zi ham bo'lgan. Aytmoqchi bo'lgan gaplarini ham aytmay, uydan chiqib Zaporojetskga o'tirgan. Shunda qotil ergashgan. Undan keyin nima bo'lganligi o'zingizga ma'lum. Nega bu haqda raport berib ma'lum qilmadingiz? Hayron bo'ldi Aliyev. Shu savolni kutib turgan edim. Sidiqov yo'taldi, bir pas xayol surib turdi-da, keyin Aliyevga o'girildi. Bu xabar g'irt to'qima. Birorta isbot yo'q. Tursunovning uyida ko'k nori yo'q. Ikkita, anig'i 3 ta odam hamma bo'lgan gapni aytib beradi. Bular Teshiboy aka, Tursunov, qotil. Boshqa hech kim hech narsani bilmaydi. Guvoh qidirganning foydasi yo'q. Qo'lga tushirish mumkin bo'lgan, bunday ushlab ko'rib, ha, buning egasi jinoyatchi deydigan narsa ham yo'q. Nega? Bilasizmi? Aliyev bosh qimirlatdi-yu, lekin o'zi savol nazari bilan Sidiqovga qaradi. Avvalo, bular 4-5 kishi emas. Bular katta, yaxshi idoraga ega bo'lgan uyushma. Mafiya deysizmi? Shubha yo'q. U yoki bu darajada agar asosiy boshlig'i bo'lmasa, Teshiboy Sultonov ham shu mafiyaga kiradi. Mafiyaning tarmog'i ko'p. Ular faqat ko'k nori yetishtirib, uni yanchib sotish bilan cheklanishmaydi. Ko'k nori aralashgan dorilar ham tayyorlashadi. Farmazavodlari ham bor. Toshkentdami, Samarqanddami, balki ikkalovidadir. Balki Moskvada ham ishlab chiqarishar. Bularning eng soddasi bizning qishloqlarda. Murakkabi katta pullik ishlar boshqa joylarda bajariladi. Shuncha narsa bilar ekansiz, nega jim yuribsiz? So'radi Aliyev. Sidiqov og'ir xo'rsinib jilmaydi. Qaysi shaxmatchi raqibini o'rganmaydi, uning kuchli kuchsiz tomonlarini bilmaydi. O'ynayotganda shularni hammasini hisobga oladi va dilida yutaman deydi. Nazariy jihatdan yutib ham chiqadi. Ammo shaxmat taxtasi yonida yutqazib qo'yganligini bilmay qoladi. Ba'zan yutqazayotganligini ko'rib turadi, lekin hech narsa qila olmaydi. Men bizning ishimizni ham shaxmatchilar o'yiniga o'xshataman. Nazarimizda hamma qilayotgan ishlarimiz, bosayotgan qadamimiz to'g'riga o'xshaydi. Lekin qayerda o'ra borligini, unga tushib qolishimizni bilmaymiz. Teshiboy Sultonov biz o'ylaganimizcha sodda odam emas. Agar uni jinoyatchi deydigan bo'lsak, bir narsa bilan, juda bo'lmaganda uyida, kabinetidami topilgan o'sha yashirin o'rib olingan ko'k norning bittagina urug'i bilan ham oldiga bora olsak, biz yutgan bo'lardik. Hozir yutuq unda. Ishida bizdan kulib yuribdi. Bilaman, u endi bizning pul bilan ishlamaydi, balki anchadan beri xufiya ishlayotgandir. U endi chet el puli bilan ham ish qiladi. Buni ham tekshira olmaymiz. Kimda qancha chet el puli bor hozir? Bu uning shaxsiy ishi. Sizni u nega mehmonga chaqiryapti? 3 kundan beri harakat qiladi shunga.
Sizni militsiyani yaxshi ko'rganidanmi, qo'rqqanidanmi? Yo'q, u kechirasiz. Qodirjon sizdan qo'rqmaydi. Sizning bevosita boshlig'ingiz, aytib qo'ya qolay, uning qadrdon do'sti Sultonovga qarshi bir og'iz gap og'zingizdan chiqsa, sizni chaqirib oladi. Yo'qolgan ko'knorni shundan keyin esa past bir odam 2 kunda topadi qo'yadi. Ana shu espas odam bilan sizni og'zingizni berkitishadi. Ish bo'lmaydigan odamga chiqarib qo'yishadi. Bugun siz raisga qo'l cho'zing. Uchil maydondagi ko'knori cho'ntagingizda. O'zingiz akt qilib jamoa xo'jaligiga topshirib ketasiz. Qandaydir kelgindilar ekkan ekan. Durkentda bu jinoyatga aloqador odam yo'q degan xulosaga kelasiz. Sizdan, siz orqali hammamizdan shuni kutishyapti. O'zlarga yo'l ochib olishmoqchi. 1 million shaxsan cho'ntakka emas, xo'jalik kassasiga tushadi. Lekin 10 millionga bemalol chaqadigan ishlar qilinadi. Ana gap qayerda? Lekin bu gaplar ham gumon, taxmin. Shunday ochiq mulohazalar uchun Aliyev Sidiqovdan ichida minnatdor bo'ldi. Qiziqi shundaki, o'zining ojiz tomonlarini deyarli yashirmadi. Xulosalarning o'ziga havola. Men haqimda nima o'ylasang o'ylaver bo'lganim shu qabilida gapirdi. Buning uchun ham Aliyev undan minnatdor bo'ldi. Chunki endi unga tayanmasdan ishlashi lozimligini angladi. U mo'ljaldagi qurshov guruhiga faqat Tursunovni qo'shmoqchi emas edi. Uning yoniga endi Sidiqov ham qo'shildi. Aliyev endi faqat o'ziga, o'zining odamlarigagina tayanishi mumkin. Shuni sezgach, u ancha yengil tortdi. Teshiboy Sultonovning tepa bog'i Quramaning etagidagi sharshara ostida edi. Rais ularni ko'rib, baland archa ortidagi mehmonxonadan chiqdi. Mana bu boshqa gap. U semiz qo'llarini yoyib, peshvoz chiqdi-da, har biri bilan quchoqlashib ko'rishdi. Ish qochib ketmaydi. Sizlar bahona, men ham jindek dam olaman. Tumanda majlis ketyapti. Shunday odamlar keladi, deb bormadim. Islom Usmonovich bo'ladilarmi? So'radi Sidiqov. Aliyev uning familiyasini eshitib, ichida ozgina xijolat bo'ldi. Yig'ontepa ishi boshlangandan beri unga uchragan ham yo'q, telefon ham qilgani yo'q. Tuman rahbarlari odatda bunday narsalarga e'tibor berishadi. Rashk bilan qarashadi. Mabodo kelib qolsa, uyaltirishlari turgan gap. Islomjon o'taman dedilar. Agar byuro ertaroq tugasa. Teshaboy aka mehmonlarni bog'ning o'rtasidagi gulzor yonida yozilgan dasturxonga boshladi. Ariq labida qovush yuzli, yelkador bir yigit obdasta bilan sochiq ushlab turardi. Qo'l yuvishni Teshaboy akaning o'zi boshlab berdi. Aliyev undan keyin qo'l yuvar ekan, suv tutayotgan yigitning oyoqlari undan kamida 2 qadam yiroqda ekanligini ko'rdi va beixtiyor boshini ko'tardi. Ismoilov aytgan qo'li uzun odam shu edi. Dasturxon atrofiga o'tirishayotganda Ismoilov bilan Tursunovlar ham kelishdi. Aliyev shumi degandek uzun qo'l odamga ishora qildi. Ismoilov bosh irg'ab tasdiqladi. Ha, Aliyev uning qo'llariga qarab faqatgina uzunligini emas, saksovuldek poydor, baquvvat ekanligini, kasovdek panjalarining odam panjalariga o'xshamasligini ko'rdi. Bu qo'llar, bu panjalardan oson chiqish amri mahol edi. Serjant Ismatovning jasadini ko'rganida shunday yo'g'on, gavdalik odam qanday qilib o'zini bo'g'dirib o'tirdi ekan degan savol miyasiga kelgan edi. Balki 2 kishi bo'lgandir qotillar deb ham o'ylagan edi. Odam boyni ko'rib, marhumga achinib ketdi. Bechora hatto qimirlamay qolgan bo'lsa kerak. Bu qo'llarning iskanjasiga tushib. Xayollari ham tarqalmasdan Aliyev yana hayratga tushgan voqea sodir bo'ldi. Kimdir bir savat barkashdek kelatgan tandirdan yangi uzilgan qip-qizil jizzali jaydari nonni olib keldi. Aliyev bolaligidan nonni, uning hidini yaxshi ko'rardi. Shuning uchun ko'zini savatdan uzolmay qoldi. Shu payt Teshaboy aka o'rnidan turib, bitta nonni oldi-da, issiqligida qo'llariga puflab-puflab sindira boshladi. Shunda Aliyev uning chap qo'lidan ko'z uzolmay qoldi. Teshaboy akaning qo'lidagi soat anavi qimmatbaho soatlarning bittasi edi. Valyut firmasiniki. Raqamlar yonidagi nuqtalar o'shanday yaltiraydi. Teshaboy aka non sindirayotib qo'lini
qayirganda nuqtalarning bo'rtib turganligi aniq ko'rinardi. Aliyev og'zida Ismoilovga qaradi-da, o'z qo'lidagi soatga ishora qildi. Rais sindirgan nondan bir burdasini olib tishladi. Ismoilov uni tushundi. Boshini qimirlatib taxmin to'g'riligini tasdiqladi. Bir piyoladan choy ichilgach, suyuq ovqat tortildi. Bu to'rtta to'rtadan nuxot, qo'y qovurg'asi solingan serpiyoz sho'rva edi. Aliyev qorni och bo'lsa ham sho'rvadan 1-2 qoshiq ichgan bo'ldi-da, mazasini ham sezmadi. U ham xursand, ham chuqur tashvishga tushib o'tirardi. Uning Teshaboy Sultonov haqidagi taxminlari shu soat orqali butunlay tasdiqlangan edi. Bu albatta militsiya xodimi, tergovchi uchun xursandchilik edi. Teshaboy Sultonov yangi davr taqozasi bilan suzishni bilmagan odam suvga tashlab yuborilganidek, iqtisodiy hayotga tanish bilishsiz, bilimsiz, tajribasiz tushib qolib, tilanchilik qilishdan, ochlik, gadolikdan oilasi, bola-chaqasini qutqarib, endigina oyoqqa turib kelayotgan yigitlardan emas edi. U ot qo'shilgan tayyor aravaga o'tirgan, keyin aqlini ishlatib, xo'jalikni boyitgan odamlardan biri edi. Teshaboy aka hech kimni ovqatga ham, stol ustiga ham, terib tashlangan turli ichimliklarga ham qistamadi. Ammo ovqat tez-tez yangilanib turardi. Sho'rvadan so'ng tugumachadek tandir somsa keldi. Go'sht kabobdan oldin jigar kabob tortildi. Paxta gulli kosalarda ikkitadan manti berildi. Oxiri devzira palov keldi. Osh yeyilayotgan payti leytenant Mahkamov ikki militsioner bilan paydo bo'ldi. Teshaboy aka hayron bo'lib avval Sidiqovga, keyin Aliyevga qaradi. So'ng ko'zoynak taqib, Mahkamov uzatgan orderni o'qiy boshladi. Kechirasiz, kechiktirib bo'lmagani uchun bezovta qilishga majbur bo'ldik, dedi Mahkamov. Teshaboy aka unga quloq solmadi. Odamboyni qamoqqa olish haqidagi orderni 2 marta diqqat bilan o'qib chiqdi. Keyin Mahkamovning yuziga qaramasdan qaytarib berdi. Avval bir piyoladan choy ichinglar, o'tiringlar. Rahmat. Kechiring Teshaboy Sultonovich, boshqa ilojimiz yo'q. Mahkamov yana bir narsa demoqchi edi, rais qo'lini ko'tarib to'xtatdi. O'rtoq Aliyev, xo'jalikning shunisi yaxshiki, rais mehmon qabul qilayotgan payti birorta odam uni bezovta qilmaydi. Nima derdim? Militsiyaning o'z tartibi bor. Marhamat. Rais shunday deb o'rindan turdi va oshxona tomonga qarab qichqirdi. Odamboy, bu yoqqa kel. Ammo uni aftidan hech kim eshitmadi, hech kim kelmadi. Odamboy o'choq boshida, boraveringlar, dedi u Mahkamovga va joyiga o'tirdi. Qani, olishib o'tiringlar. Bu ovqatlarni shu Odamboy tayyorlagan, qo'li shirin yigit. Teshaboy aka oshga qo'l uzatdi. Jigarrang kunjut yog'ini panjalari orasidan oqizib katta bir osham oldida og'ziga soldi. Aliyev boshini egganicha bir nuqtaga tikilib o'tirardi. Ismoilov ham o'zini noqulay sezdi. Oshdan yeyish niyati bo'lsa ham qo'lini artdi. Sidiqov mehmondorchilik payti hamkasblari shunday ish qilishlarini mutlaqo kutmagan edi. Shuning uchun uyalganidan qip-qizarib o'zini qayoqqa qo'yishni bilmay tipirchilab o'tirardi. Noqulay vaziyat ancha davom etdi. Faqat Teshaboy akagina tinch o'zini beparvorlikka solib, xurlatib choy ichar, ba'z-ba'zida oshxona tomonga qarab qo'yardi. Jimlikni Mahkamov buzdi. Oshxona tomondan shaxtam yurib kelib Aliyevga murojaat etdi. "Yo'q, hech qayerdan topolmadik." "Odamboyniya?" hayron bo'lib so'radi Teshaboy aka. "Ha, butun bog'ni aylanib chiqdik. Onasi betob edi. Erta ketib qolgan bo'lsa kerak." Raisning xursandchiligi ham, tashvishga tushganligini ham bilib bo'lmas edi. "Xavotir olmanglar. Ertaga men o'zim uni toptirib Sabirjonning oldiga yuboraman. Ma'qulmi, o'rtoq Aliyev?" "Albatta," dedi Aliyev. "Xavotir oladigan joyi yo'q. Ketaveringlar." Mahkamov ketgach, Aliyev Teshaboy akaga murojaat qildi. "Meni kechiring, Teshaboy Sultonovich. Serjant Ismatovning qotilini zudlik bilan qamoqqa olishni men buyurganman. Qotilning aniq kimligi siz mehmonga chaqirganingizdan keyin ma'lum bo'ldi. Sizni xafa qilgan bo'lsak, yana bir marta uzr so'rayman. Mening nazarimda siz obro'li, xalq hurmatini qozongan rahbar, odam qotil topilgandan xursand bo'lasiz va uni qayerda qo'lga olinishi siz uchun ahamiyatli emas deb o'ylabman.
Kutilmaganda rais Aliyevning gaplarini tasdiqladi. Albatta, men qotil topilgandan xursandman. Uni aniqlashda sizlarga yordam bera olmayotganimdan xijolat chekib yurgan edim. Topilgani yaxshi bo'ldi. Lekin sira kutilmagan odam qotil bo'lib chiqdi. Rostini aytsam, men hali ham ko'nika olmayapman. Bu yaramas mening ko'z oldimda, hatto mening uyimda katta bo'lgan. Otasi bilan biz qadrdon edik. Qodirjon aka, balki qandaydir anglashmovchilikdir. Hech aqlim bovar qilmayapti. Afsuski bu aniqlangan Teshiboy aka. Meni kechiring, biz to'g'ri qilmadik. Aliyevning yurakdan shu fikrga kelgan edi. Idorada ish stoli yonida qaror qabul qilish boshqa ekan u, dasturxon oldida shu qarorning amalga oshishini ko'rish boshqa gap ekan. Buning ustiga Odamboy qochdi. Kim qachon unga aytgan? U qanday qilib uni olganligini kelganliklarini bildi. Nima bo'lsa ham xunuk, odamgarchilikka to'g'ri kelmaydigan ish yuz berdi. Aliyev o'zidan xafa bo'lib ketdi. Nega unda qotilni raisning oldida qamoqqa olish fikri paydo bo'ldi? Qo'rqitish niyatida edimi? Uni qayirish, boshini egish maqsadidami? Yo o'zini ko'rsatmoqchi bo'ldimi? Birinchi marta Aliyev o'z qilgan ishidan pushaymon edi. Hamkasbi Sobirjon Sidiqov, xodimlari Ismoilov, Mahkamovlardan uyalib ketdi. Ulardan ham kechirim so'rash kerak, lekin qiziq, nega yoshlar Ismoilov ham, Mahkamov ham uni to'xtatishmadi? Yo'q, orderni boqqa, ayni dasturxon atrofida o'tirilgan paytda xuddi teatrda yo yomon kinofilmlarda bo'lganidek ko'rsatish, shu vaqtda yo qamoqqa olinmoqchi bo'lgan odamni qochirib yuborish juda katta lapashanglik, aqlsizlik, ojizlik belgilari edi. Aliyev dasturxonni aylanib o'tib, Teshiboy aka oldiga keldi. Rahmat, juda yaxshi o'tirdik. Yana bir marta uzr so'rayman. Teshiboy aka ham o'rnidan turdi. Mehmondorchilikni davom ettirishning endi foydasi yo'q edi. Shunday bo'lsa ham u iltimos qildi. Hali erta, o'tiribmiz-da? Yo'q, rahmat. Agar sizga malol kelmasa, yana bir narsa so'ramoqchi edim. Marhuma Fatima Alimovaga jamoa xo'jaligi bergan sovg'alarning ichida ikkita sog'at chiqdi. Bittasi manavi sog'at. Aliyev cho'ntagidan boqqa kelishayotganda Ismoilov bergan Fatimaning soatini chiqarib ko'rsatdi. Sizning shaxsiy sovg'angiz, juda yaxshi soat ekan. Ha, Teshiboy aka soatni olib, chiroqqa solib qaradi. Yaxshi qiz edi. A'lochi, onasiga o'xshardi. Onasini yaxshi bilaman. Brigadir, yaxshi mexanizator edi. Bechora onasining yoshiga ham yetmadi. Tuman markaziy kutubxonasi mudiri Shohida Luqmonovaning ham shunday qimmatbaho soati bor ekan. Xuddi qo'lingizdagi soatning manavi soatning nusxasi deyish mumkin. U ham sizning sovg'angiz ekan deya eshitdim. Bo'lsa bordir, bilmadim. Teshiboy aka o'ylanib gapirdi. Xo'jalik katta, unga aloqador idoralar, odamlar ham ko'p. Klub ham bir paytlari xo'jalikka yaxshi qarardi. Havaskorlarimizni tayyorlab berardi, konsertlar qo'yib ketardi, dala shiponlarda teatrlar ko'rsatardi. Rahmatli Shohida esa ancha epchil ayol edi. Rahbariyat uning xizmatlarini shu soat bilan taqdirlagan bo'lishi mumkin. Rahmatli deysizmi? So'radi Aliyev. Ha, endi janoza ochilgandan keyin, shuncha vaqtdan beri topilmagandan keyin nima deyish mumkin? Teshiboy aka gapni qisqaroq qilish maqsadida darvoza tomon yurdi. Boshqalar ham beixtiyor unga ergashdi. Tog'li joy, xavfli joy bo'ladi. Rahmatlining otasi ham bizda halok bo'lgan edi. Yo'g'on tepaning boshidagi qoyadan adashmasam tig'anib ketgan edi. Xabarim bor. Shahoda topa Shohidaning onasi shaxsan sizdan minnatdor. Xabar olib yordam berib turar ekansiz. Teshiboy aka to'xtadi. Aliyevga o'girilib qo'lini cho'zdi. Kelib turinglar. Mobodo yordamim kerak bo'lib qolsa, bemalol. Aliyev xayrlashar ekan, Teshiboy akaning undan hafsalasi pir bo'lganligini sezdi, ammo bildirmadi. Samimiyat bilan ishlashlariga rivoj, o'ziga sog'liq tiladi. Burilib ketayotganida Teshiboy aka jilmayib faqat u eshitadigan qilib shivirladi. Sovg'aning arzon qimmati bo'lmaydi. Boriga baraka deb ketaveriladi. Ayniqsa shaxsiy sovg'a. U Aliyevning javobini kutmasdan boshqalar bilan xayrlasha boshladi.
mashinaga o'tirishganda Aliyev so'radi. Salimovlardan xabar keldimi? Tinchlikmikan? Bilmadim. Ismoilov ham xavotirga tushdi. Uylardan xabar olmaymizmi? Yaxshi bo'lardi, qo'shildi uning taklifiga Aliyev. Lekin sizlarni tashlab men o'zim o'tib kelaman. Sen Toshkentga telefon qil, hamma yoqdan so'ra. Soat 10 dan oshgan edi. Agar ota o'g'il qaytib kelishmagan bo'lsa, albatta chiroq yoniq bo'lishi kerak. Chiroq o'chiq bo'lsa ham, ular qaytishmagan bo'lsa ham, u baribir uyga kiradi. Zuhra bilan gaplashgani. Aliyev shu o'ylar bilan bo'lib mashinaning tanish baxtsiz uy eshigi oldida to'xtatganligini sezmay qoldi. Ko'cha eshigi ochiq, hovli yorug' edi. Aliyev taqillatmasdan qandaydir umid bilan ichkariga kirdi. Ayvonga olib chiqadigan sement zinada mushtlariga engagini tirab Zuhra bitta o'zi o'tirar edi. Aliyev darrov tushundi. Qo'rqmaslik uchun uyning hovlining hamma chiroqlarini yoqib qo'ygan edi. Bemahal keldim, kechiring, dedi Aliyev va omonatgina ayvon zixiga o'tirdi. Demak, ulardan hali ham xabar yo'q. Zuhra boshini qimirlatdi. Aliyev yana nima so'rashi mumkin? Aksincha qiz Aliyevga tashlanishi kerak hozir. Qani mening adam bilan akam deyish kerak. Nahotki militsiya kun bo'yi birorta xabarga ega bo'lmasa. Igna emas-ku axir ular. Kap-katta odamlar, nahotki biror joyda o'zlaridan iz qoldirishmagan. Aliyev hayron. U hech qachon o'zini bugungidek ojiz sezmagan edi. Odamboy qotilning birdan yo'q bo'lib qolishini tushunarli. Qotil o'zini yashirishga urindi va yashirdi ham. Muallim bilan o'g'li o'zlarini yashirmaganlar-ku. Ular Fatimani zo'rlaganlarni topish va ulardan o'ch olish uchun ertalab uydan chiqib ketishgan. O'ch olmoqchi bo'lgan odamlar hech kimga hech narsa demasdan biror joyda berkinib yotmaydi-ku. Ularning Zokir Sotboldiyevnikiga borganlari aniq. Necha kishi bo'lgan u yerda hammasi bo'lib. Lekin qani ular? Aliyev Zuhrani yolg'iz qoldirgisi kelmadi. Zuhra, mening ishlarim bor. Ketishim kerak. Yolg'iz qolmasligingiz uchun bir odam yuboraman. Zuhra boshini ko'tardi. Adamni topib bering. Harakat qilyapmiz. Ertalab kelaman. Xo'p, xayr. Xayr. Zuhra o'rnidan turdi, ammo kuzatgani chiqmadi. Aliyev eshikka yetganda to'xtatdi. O'rtoq mayor, ular tirikmi? Uning savolidan Aliyev seskanib ketdi. Nahotki bu xonadondan yana o'lik chiqsa. Menimcha ular tirik. Agar tirik bo'lishmasa, topilardi. Rahmat sizga. Zuhra yana joyiga o'tirdi. Aliyev yana bir narsa deb uni yupatmoqchi bo'ldi-yu, lekin nima deyishni bilmadi. Birpas jim turib eshikka chiqdi. Yo'lakda kosa ko'targan Zuhra tengi qizga duch keldi. Kiyimlari qiyiq ko'zlaridan u o'zbek emas edi. Koreys yoki qozoq qizi bo'lishi mumkin. Qiz unga sof o'zbek tilida salom berdi-da so'radi. Abdulla aka bor ekanlarmi? Yo'q, Zuhraning o'zi o'tiribdi. Siz kim bo'lasiz? Qo'shnimiz biz. Zuhraga ovqat olib kelyotgandim. Men Svetaman. Juda yaxshi, Sveta. Xursand bo'lib ketdi Aliyev. Iloji bo'lsa, Zuhra bilan birga bo'ling. Biz adasi bilan akasini qidiryapmiz. Men Zuhrani yolg'iz qoldirmayman. Bir pas turib, dadamlar ham chiqadilar. Aliyev ancha xotirjam tortib, mashinaga o'tirdi. Mehmonxonaga kelganda, Ismoil uni noxush xabar bilan kutib turardi. Mahkamov ham u bilan birga edi.